Allohim, barcha hamd faqat senga xosdir. Butun mulk senikidir va ishlarning oshkorasi-yu maxfiysi o'zingga oiddir. Allohim, senga eng go'zal maqtovlar va eng chiroyli hamd u sanolar bo'lsin. Yuzingning ulug'vorligi va saltanatingning buyukligiga loyiq hamdlar bo'lsin. Allohim, biz aytgan hamdlar ham, biz aytganimizdan afzalroq hamdlar ham, o'zing o'zingga aytgan hamdlar ham faqat senga xosdir. Senga osmonlar to'la, yer yuzi to'la, ularning orasidagi borliq to'la va o'zing xohlagan har bir narsa miqdoricha hamdlar bo'lsin. Ey Rabbimiz, sen hamd u sano va ulug'lik sohibidirsan. Hamd u sano va ulug'lik sohibidirsan. Bu maqtov bandalaring aytgan eng haq so'zdir. Barchamiz sening bandalaringmiz. Ey Alloh, sen ato etgan ne'matni hech kim man qila olmas. Sen man etgan narsani hech kim bera olmas. Huzuringda hech bir obro'li kishining obro'si foyda bermas. Ey Alloh, biz sening bandalaringmiz. Bandalaring va cho'rilaringning farzandlarimiz. Ixtiyorimiz sening qo'lingda.